باب ما جاء في كراهية البول في المغتسل. حدثنا علي بن حجر وأحمد بن محمد بن موسى قال أخبرنا عبد الله بن المبارك عن معمر عن أشعث عن الحسن عن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يبول الرجل في مستحمه وقال إن عامة الوسواس منه. 17-chi bob. Muxtasar, g'usl qilinadigan yerga bovul qilishligining makruhligi to'g'risida kelgan hadislarning bobi. G'usl qilinadigan, yuvinadigan, cho'miladigan yerlar, hammomlarga bovul qilishlik makruhdir. Termiziy aytayotgan bizga Ali ibn Hujr hadis aytib berdilar va Ahmad bin Muhammad bin Musa ikkalari aytadilarki bizga Abdulloh ibn Muborak xabar berdi. Abdulloh ibn Muborak Ma'mardan, o'kishi Ash'asdan va Ash'as esa Hasan al-Basriydan, o'kishi Abdulloh ibn Mug'affaldan radhiyallohu anhu. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam kishi mustahammihi hammomida baul qilishligidan payg'ambarimiz rasululloh nahiy qildilar. Mustaham nima uchun aytilyapti? Hamim degani issiq suv degani. Hadi hammom deymiz-ku. Nimaga hammom deymiz? Hammom deganda biz darol shakllarni tasavvur qilamiz. Lekin lug'atni bilsak, boshqa narsani tasavvur qilamiz. Hamim degani issiq suv degani. Hammom shu issiq suv ishlatiladigan yer degani. Mustaham shunday. Issiq suv talab qilinadigan yer. G'usl qilganda ko'pincha issiq suvda g'usl qilinadi-ku. Demak, mana g'uslga issiq suv ishlatishlik masalasi kelib chiqyapti. Suvni issiqda bo'lar ekan, joiz ekan. Ba'zi shofiylar aytadiki, suvni isitib tahorat qilishlik, g'usl qilishlik joiz emas deydi. Va aytdilarki, albatta vasvasalarning ko'pchiligi shundandir deyaptilar. Bu ham sahihdir. Ahmad bin Hanbal, Abu Dovud, Nasoiy va Ibn Majolar rivoyat qilgan. Suvlar yerga tushib, sachrab insonning badaniga yoki libosiga tegadi. Yoki o'sha hammom atroflari, devorlari hamma taraf najos bo'ladi. Har taraf najos bo'lyaptimi? Inson bilmagan holatda ustida najos bor. Keyin shaytonlarni unga kelib hokim bo'lishi, vasvasa qilishi oson bo'lib qoladi. Bunda insonlarni shaytonlar asir olishligi oson bo'lib qoladi. Shuning uchun islom pokizalikka buyuradiki, qanchalik pokiza bo'lsangiz, qanchalik nazofatli, tahoratli bo'lsangiz, shaytonlar shunchalik ojiz qoladi, sizga yaqinlasha olmaydi. Farishtalar sizga yaqinlashadi. Qanchalik tahoratdan uzoq bo'lsangiz, shunchalik shaytonlar sizga yaqinlashadi. Demak, mana hammomlar, tahorat masalasi, istinjo masalalariga befarvolik qilgan odamlarga shayton ko'p vasvasa qiladi. Najosatga e'tibor bermaganlarga shayton hokim bo'ladi. Bu yerda ham ulamolar sharhlashadiki, ba'zilar aytadi, agar bu cho'miladigan yer qumlik bo'lsa, unda bog'liq qilsa bo'laveradi, chunki qumga shimilib ketadi. Tarqaydi degan gap yo'q deydi. Ba'zi aytadiki, agar hammomda tagi qattiq bo'lsa, bu aynan teskarisini gapirib. Qattiq bo'lsa-da, bovul qilgan vaqtda oqib ketadigan bo'lsa, hozirgi hammomlarga o'xshab, teshikchalarga tushib ketadigan bo'lsa, bo'laveradi deyishadi. Ammo ikkala qavl ham hadisga xilof. Muhaqqiqlar aytadiki, payg'ambarimiz alayhissalom shu hammomda bovul qilishdan nahiy qildilarmi? Tamom. U hammom yuviladigan yer qumlik yer yoki masalandek deshi ochiqsa bo'ladimi? Bovulsiz pastga tushib ketadi. Ya'ni yoyilish xatari yo'q. Yoki bo'lmasam bu qattiq bo'ladi-yu teshiklari bor, unga oqib ketadimi? Qanday bo'lsa bo'lsin, payg'ambarimiz alayhissalom man qildimi? Tamom qilmaslik kerak. Zotan hammom cho'miladigan yer, bovul qiladigan yer emas-ku. Va hojatxona esa bovul qiladigan, g'oyat qiladigan yer, cho'miladigan yer emas. Ikkalasini aralashtirmaslik kerak. Ikkalasi alohida-alohida bo'lishi kerak. Shu ikkalasi alohida-alohida bo'lishi lozim bo'lganligi uchun kofirlar Amerika, Yevropadan, Rusiyadan kelgan madaniyat deilgan jahiliyatga ko'ra uylarda hammom bilan hojatxona bitta qilinyapti. Shu hadislarga xilof qilishlik uchun. Islomda shu go'zal odatini, islomda shu go'zal hayotini yo'q qilishlik uchun qasddan shu bir xonaga ham hojatxona, ham hammom qilishyapti. Va fil babi an rajulin min ashabin nabiy sallallohu alayhi va sallam. Haza hadisun g'aribun
لا نعرفه مرفوعا إلا من حديث أشعث بن عبد الله ويقال له أشعث الأعمى. Bu babda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerden bugün kişiden hadisler var. Ve bu hadis gariptir. Merfu halette bunu tanımıyımız. Fakat yine Eş'as bin Abdullah'ın hadisten bilemiz halas. O kişinin Eş'as el-A'ma, yani közü aciz bugün Eş'as hem deyişedir. Ve kad kerihe kavmin min ahlil ilmi el-bavle fil-muhtesali ve kalu ammetul vesvesi minhu. Ahlilimden bugün bir kavm, cemaat bana hammamlarga baul kılıçlıktı makruh gördüler. Aytdılar ki vasvasalarning ko'pi shundan durdular. Şu hadisga binoan. Jumhurning qavli shu. Va rahasa fihi ba'zu ahli al-ilmi. Minhum Ibn Sirin va qila lahu innahu yuqalu inna 'ammat al-waswas minhu fa qala rabbuna Allahu la sharika lahu. Va qala Ibn Mubarak qad usya fil baul fil mughtasal iza jara fihi al-ma. حدثنا بذلك أحمد بن عبد الآمولي عن حبان عن عبد الله ابن المبارك. لكن بعض أهل المسجد رخصت بيرشته. شلادن بداس ابن سيرين. ما شاء الله علماء لرمس هر بيتة مثلا ده اختلاف ليش كان. همجة أمتك أطام بوسند. ابن سيرين اتكى بلور هذا حمام جا باول كسرده. Bu hadis ki nima deysizdi siz? Birinchidan zaif deydi, ikkinchidan aytadiki bu bir odob deydi. Mustahab. Amal qilsang savob bo'ladi, amal qilmasang gunoh bo'lmaydi deydi. Ibn Sirinni bilasizlar, ahli sunnaning buyuk olimlaridan, tobiinlarning buyuk katta olimlaridan. Bu kishiga aytildiki, vasvasalarning ko'pchiligi shundan bo'ladi deyiladi-ku. Deganda aytilarki, Robbimiz Allohdir, uni sharigi yo'qdir dedi. Ya'ni xayr shar Alloh tarafidan bo'ladi, hammomdan bo'lmaydi-ku dedi. Hali dalil keltirishgani vasvasalar, bütün şer, musibetler Allah tarafından buladı. Şirk kiltirmiyorlar Allah geliyor. Hayır şer hemmesi Allah'tan buladı. Mahluktan bu memnunlar. İbn-i Mubarak ettiler ki, şu hammamge bavul kılıçlıkta vusya, kengçilik kılındı, eğer su akket edigen bulsa bunda. İze cara fi hilma su akadigen bulsa. Hak ettim ki, ikide surat ettim. Bunu mesela teşik teşik yir. Ayağınızdaki teşik teşik. Mesela az bir vaxta kata kata meseleler var. Üstte durasız. Paske çüp getirdi. Bazıları mesela mermer. Belki başka taşlar kılınken de. Akıp uzun teşikten çüp getirdi. Ya da kamaydı. Onun da bu ise. Bazıları bana. Onge kinçilik kılındı. Kadu si'ali ile yaptı. İbn-i Mubarak uzları fikir etkenleri yok. Yani. Bulora dedi ne yaptılar. Hadiske hılap bu kamasındı. Lekin. Kinçilik bağırdı yaptı. Bunun için. Masalan siz hiç aklınızda yok hammomga kirdingiz. Bu atrofda bir hojatxona ham yok. Yoki bo'lsa hammomda kirganingizdan keyin navbatda turishibdi 50 ta odam. Qachon chiqarkin deb. Siz ularga chiqib turib, birodarlar, biroz kutib turinglar. Men hojatxonaga borib kelay desiz, yeb qo'yishadi siz ular. Va juda qiyin holatda qoldingiz. Agar bavul kirmasangiz bo'lmaydigan. Tushundingizmi? Hojatxonaga yeta olmaysiz. Hammomdan chiqqandan keyin. Va hammomga qarasangizki, Ibn Muborakda aytganidek, oqib ketadigan holatda. Va tashqariga hidi ham chiqmaydi. Bir fasod bo'lmaydi. Shunda majbur holatda bu kishilarning so'ziga amal qilib qo'yasiz. Majbur holatda izn beriladi-ku. Bo'lmasam bu hadisga xilof qilmaysiz. Zotan shuning uchun bular harom deyilmayaptiki, ummat gunohkor bo'lib qolmasin deb. Majbur bo'lgan holatda bo'ladi. Ammo majbur holatda bo'laveradi, sanasiga men majburmanda demaslik kerak. Bu zamonda insonlarga o'xshab. Sanasiga biz majbur qoldik deb hamma ish qilishaveradi. Termiziy aytibdilar, buni bizga Ahmad bin Abdah Amuli Hibbondan hadis aytib dedilar va Hibbon esa Abdulloh ibn Muborakdan, ya'ni sanaddan kelgan narsa Abdulloh Muborak ibn Muborakning fatvosi.